Assalamu alaikum, aziz kanalımız obunachilari. Bugün biz yana bir marta mana shunaqa ip magazini haqida gaplashamiz sizlar bilan. Bu shahrida joylashgan Ramazon mana supermarketi o'zimiz bilgan O'sh qorasi 3-chi paynya deyiladi bu joy. Shu joydan kiriladi. İkinci etajga chiqamiz. Va bu tarafga yuramiz. Ana lavka çudes kiramız. Assalamu alaikum. Mana bu tarafta magazinimizda bijuteriyalar, qo'lda yasalgan taqinchoqlar, zirak uzuklar, har xil aksessuarlar o'zingizga dedingizga moslab tanlab olishingiz mumkin. Mana har xil turdagi taqinchoqlar bu tarafimizda. Bu yoqda yana zakolka, rezinkalar, shunga o'xshash narsalar. Meni asosan mana shu joy e'tiborim tortdi, ya'ni iplar. İplar bu joyda mana har xil korobkalarimiz bor ekan. Zakazga, buyurtmaga qilib berar ekan, ichida napolni zili bilan. Ayniqsa igrushkalarni to'qiganda ishlatamiz. Bu yoqda mana spetsiyalar, kurchok, donushkalar, iplar to'ri assortimenti ozroq. Mana donushkalarimiz ham. Sumkaning ham tagi qismi bor ekan mana donushkasi. Bu yoqda plyushovli iplar, biskvit, ya'ni trikotaj, bu yoqda Alize Puffy, Lana Gold hamda xib iplarimiz bor ekan. Bu joyda har xil bisirlar, bukvalar, shunaqa toshlar, har xili. Bu yoqda mana yana qo'lda yasalgan korobkalar. Har xil razmerida bor ekan, sumkalar, podarochniy. Bu yoqda tasbehlar, hammasi qo'lda qilingan. Tasbehni toshlari mana har xil. Xullas, qo'l hunarmandchiligiga atalgan hamma narsani topsiz bo'lar ekan. Mana bu joyda zakolkalar, bu joyda mana bunaqa toshlar, bijuteriyalar, har xil narsalar. Naqa qismlari, ya'ni mana bu yerda zakolkani narsalari, bunaqa zakolka yasasak bo'ladi bundan. Tuymalar, munchoqlar, har xil narsalari bor ekan. Birinchi marta videoga olganimga, hamma menga qaraganiga xijolat bo'lib, tez-tez videoga olishga harakat qildim. Lekin borsanglar afsuslanmaysizlar. Hamma narsalar bor, mana qaranglar, bezagani juda ham chiroyli narsalar, taqinchoqlar yasagani, to'qilgan narsalarimizni bezagani, mana har xil munchoqlar bu yoqda. Shu munchoqqa tushgandim men o'zi. Oldim, Allohga shukr munchoqdan. Ayniqsa mana qora munchoq bor ekan. Igrushkalarda, o'yinchoqlarda ko'zlariga ishlatsak bo'ladi. Katta, kichik, har xil razmeri bor ekan. Endi bu tarafimizda sekin o'tamiz. Mana pasta napolnetlar ichiga soladigan, ya'ni har xil razmerdagi korobkalar topishimiz mumkin. Bu tarafdan endi sekin bu yoqqa o'tganimizda mana izolonlar bor ekan. Bu tarafda katta assortimenti bor ekan. To'g'risi bular mana bunaqa metrajli tasmalar har xil. A bu tarafdagilar menimcha biserlarda anaqa narsalari bo'lsa kerak. Bu narsalarga ko'p ham qiziqmaganimga tushunmadim. Ha, vashivkani iplari bu yoqda. Bu yoqda lampochkalar, gullar uchun bo'yaklar mana shunaqa setka, bilmayman bularda ham nima qilib ishlatishadi.
Bu yerda biserlar, yiltiroqlar, bular katta kichik lampochkalar, tismalar, atlas noy bor ekan, reps bor ekan, har xil munchoqlar bor ekan, troslar bor ekan. Xullas, istagan narsangizni topsangiz bo'lar ekan, xohlagan. Mana yana bu yog'i mana shunaqa atirgullar, gullar yasaydigan svetilniklar yasashadi, shunaqalar. Mana korobkalar tayyorlab qo'yilgan. Simlari bular izolon tushunishimcha izolon mana temiri ham turibdi izolonda katta atirgullar svetilniklar qilishadi bundan ko'rganman qilib ko'rgan emasman lekin ko'rganman shunaqa gullar yasashadi mana bu tarafimizda metrajli fetrlar har xil yana nima deydi dublerin Bu yoqda gullarimiz padokotovka qilingan tayyor. Shunga o'xshagan narsalar mana hammasi shu gul yasash uchun kleylari, tismalari. Bular metrajli troslar, zanjirlar mana. Jigutovi ipam bor ekan, qaranglar, juda ham nima bizda yo'q bunaqa topish qiyin. Leskalar mana. Yana podrobno videoga olmadim. Uzr so'rayman. Qo'ldan kelgancha endi harakat qildim videoga olgani. Bu joyda mana sumkaga brelloklar, har xil narsalari bor ekan. Shulardan tanlab olsanglar bo'ladi. Men ham tanlab oldim o'zimga kerakliklarini. Shunaqa narsalar, hammasi mana tillalar yopishtiradigan. Bu mana sumkalardagi har xil topperlari ham bor ekan. Bu sumkalarda anaqa ilgeklari tagida topperlar turibdi. Ha, yana bular o'zingizni logotipingiz bilan topperlar yasab berar ekan. Men ham zakaz qilib qo'ydim. Inshaalloh o'zimnikini yaqin kunlarda ko'rasizlar ularni ham. Shu joyda zakaz olisharkan mana mana hozirginda atirgullar xullas shunaqa kelib ko'ringlar sizlar ham Lavka Chudes Instagramda qoldiraman sahifachasini shunaqa kichkinagina ham chiroyli ham kerakli buyumlari bor albatta kelinglar